assalomu alaykum qadrli futbol muxlislari aziz futbol ishqibozlari e'tibor bergan bo'lsangiz o'zim endi e'tibor berdim shu narsaga asosan haftaning ikkinchi qismida mana shu youtube kanalimga video joylar ekanman sababi bilasizmi dushanba kuni bizda futbol studiyasi bor radioda futbol plyus bor hmm, keyin o'sha kuni o'n to'rtinchi hudud ko'rsatuvini yozib olamiz va uh, seshanba yoki chorshanba kunlari uh, efirga uzatiladigan paytda ko'pincha seshanbaga to'g'ri keladi o'n to'rtinchi huud ko'rsatuvini tayyorlayman keyin chorshanba kuni futbol studiyasi bo'ladi juma kuni futbol studiyasi bo'ladi mana shu chorshanbadan keyin payshanba juma boshlanishi bilan uh, ko'rsatuv imkoniyati deyarli qolmaydi shu uh, dushanbagacha ko'pincha video joylar ekanman chunki haligi ichdagi gaplarni qayerga sig'dirishim kerak degan fikr paydo bo'ladi shekilli mana bugun shanba oqshomida turibmiz va birozdan so'ng video tayyorlanayotgan payti menimcha sizning e'tiboringizga havola etilgan paytdan ozgina keyin bo'ladi real madrid hamda alaves jamoalari o'rtasidagi uchrashuvni sharhlashga ketaman birdan nol nol minut o'tganda ana shu bahs boshlanadi endi qiziq chunki koronavirusga duchor bo'lgan zidan va bugungina xabar chiqdi mbappe psj bilan shartnomasini uzaytirishi mumkin ekan bu nimadan darak bilmadim bir xabar boshqa xabarni yetaklab keladi zidan ketadimi yoki yo'qmi degan savollar berilayotgan paytda birdaniga mbappening psj qolishi haqidagi xabar chiqishi voqealarni davom ettirayotgandek ifodalaydi ya'ni realga kelmaydi va realga nima uchun kelmaydi zidan ketadigan bo'lsa xullas mana shunaqa gaplar men oxirgi payt e'tibor qaratayotgan narsam juda ko'p mamlakatlarda ham kubok bahslari bo'lib o'tyapti kubok bahslari bilan chempionat bahslarining parallel ketayotganligi bundan sal avval roma spetsiya jamoasi bilan bahs olib bordi men video tayyorlayotgan paytim uchu ikki hisobida roma yutayotgan edi va qiziq fonseka va jamoa o'rtasida katta nizo kelib chiqqan bu haqida xabarlar berilyapti uning haligi taktikasidan hamda mashg'ulotlaridan jamoaning lider futbolchilari norozi ekanligi sizib chiqdi tashqariga chiqib ketdi jeko mixitaryan pedro uh, kabi futbolchilar o'z e'tirozlarini bildirishgan va shuning uchun bugungi spetsiya bilan kecishgan uchrashuvga ushbu futbolchilar umuman uh, qo'yilmagan qaytnomaga ham kiritilmagan o'zi uh, spetsiya bilan jamoa kubok bahsida o'ynagan edi o'shandayoq sezilgan edi birinchidan spetsi yutdi o'sha kuni to'rtu ikki hisobida g'alati voqealar bo'ldi va o'yin tugagandan keyin oltita futbolchini almashtirgani haqidagi xabar chiqib ketdi roma bosh murabbiyi fansekani keyin esa tabiiyki texnik mag'lubiyat yozildi uchu nol hisobida spets g'alaba qozondi o'zi qiziq bo'lyapti kubok o'yinida tushgan jamoalar yoki chempionatda o'ynayotgan jamoalar kubokda bahs olib borishyapti ana shularning sirasiga roma spets jamoalar o'rtasidagi uchrashuv kirsa bugun bo'lib o'tgan yana bir uchrashuvning ishtirokchilari kubokda keyin chempionatda o'zaro bahs boylashadi sautgempton hamda arsenal jamoalari angliya kubogining play offida o'zaro to'qnashib kelishdi birgina gol sautgempton futbolchilariga g'alaba keltirdi arteta shogirdlari Hmm, haligi o'zlarining kuboklarini saqlab qolishmadi shu kubokni oxirgi uh, rasmiy chempioni edi sohibi edi hmm, endi uh, navbatdagi turda arsenal saudgempton bilan o'ynaydi kubokda o'ynayapti va chempionatda o'ynayapti roma petsa ham shunaqa va eng zo'ri albatta uh, manchester united hamda liverpul jamoalari yaqindagina uh, to'g'ri oraliqda yana bir o'yin boru ikkalasida ham um, outsayderlar bilan o'yini lekin yaqindagina biz ko'rdik man yunayted hamda liverpul jamoalari o'rtasidagi uchrashuvni va kubok o'yinida ham ular ishtirokida uchrashuv bo'lib o'tadi muhim bo'lsa kerak chunki eng zo'r juftlik bu manchester sitida ham unaqa raqib jiddiy emas vulverhempton kecha ajoyib gol evaziga g'alaba qozondi boshqa klublarda ham outsayder jamoalar faqatgina manchester united hamda liverpul ishtirokidagi uchrashuvni kuzatishimiz mumkin endi to'g'risini aytganda va men endi hozir ko'pchilik qiziqishi mumkin qaysi o'yinlarni shanba hamda yakshanba oqshomida sharhlashim xususida zo'r o'yinlari bor aslida milan atalanta birozdan so'ng bo'ladi balkim video joylayotgan paytimizda o'tayotgan bo'lsa kerak inter udeneza ishtirokidagi uchrashuv shun boshqa o'yinlar ham bor endi efirga uzatiladigan uchta o'yindan bittasi aynan menga tushgani alaves hamda real ishtirokidagi bahs juda qiziqyapman chunki qirollik klubi vakillari menimcha tarixdagi eng alamli mag'lubiyatlardan biriga uchrashdi uchrashdikoyano jamoasi bitta kam bo'lib turib yutganligi endi rosa gapirildi ortiqcha gapning keragi yo'q shundan bir qayg'u chekaverib zidan virusga chalingan bo'lsa ham ajablanmayman barselona ketidan sal qoldi kornelya bilan kechgan uchrashuvda ikkita penaltidan foydalana olmagan payti barsa muxlislari oho bizning ham boshimizga shu kunlar tushadi deb turishuvdi yo'q yo'q aynan gol ur olmagan penaltia foydalana olmagan dembele hisobni ochdi to'qsoninchi daqiqa tugab uchinchi o'lim boshlangandan keyin yarim soat o'ynashga majbur bo'ldi barselona ertaga kataloniya super klubi elchi bilan bahs olib boradi adashmasam yigirmayu o'n beshta ana shu uchrashuv ham zimmamga tushgan ya'ni real hamda barselona ishtirokidagi ikkita uchrashuvni sharhlashimga to'g'ri keladi bu og'ir mas'uliyat lekin bilasizmi hozirgi kunda mana shu ikki jamoaning erasi bilmadim tugayaptimi tugash arafasidami shunday paytda boshqa uchrashuvlarning fonida biroz bo'lsa ham pasayayotgandek lekin umid qilamanki bugun alaves hamda real ertaga elchi hamda barselona eng yaxshi uchrashuvlaridan birini namoyish etib berishadi tomosha qilamiz ko'rishguncha